وتعجيل الإفطار أفضل. Endi iftorni deyapti. Iftorni shu quyosh botgandan keyin shom namozi, oqshom namozi kirib, quyosh botgandan keyin darro iftor yeyishlik deyapti, mustahab deyapti. Fa yustahabu an yuftira qabla as-salati deyapti. Namozdan oldin iftor qilishlik deyapti, bu mustahab sunnat. Wa min as-sunnati an yaqula 'inda al-iftor, iftor vaqtida mana bu duoni o'qishlik sunnat hisoblanadi. Allohumma laka sumtu. Ey Allohim, seni rizoligingni istab roza tutdim. Va bika amantu. Senga iymon keltirganman. Va alayka tawakkaltu. Seni o'zinggagina tavakkal qildim. Va ala rizqika aftartu. Hamda sen nasib qilgan rizq bilan iftor yeb o'tiribman. وصوم الغد من شهر رمضان نويته hamda ertaga bo'ladigan ertangi ramazon ro'zasini niyat qildim. Fag'firli ma qaddamtu va ma akhartu. Meni oldingi gunohlarimda mag'firat qilgin. Hamda meni kelajakda bo'ladigan gunohlarimni ham kechirgin degan duoni o'qishlik Hanafi mazhabida bu sunnat hisoblanadi. Yodlab olinglar birodarlar. اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت وصوم الغد من شهر رمضان نويت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت مجد همبر جوزال دعا من شو جايدا بس الله رضا لكو چن تختيمز أنا اندين كين إن شاء الله تعالى وقتمز بسا بلكم رسول ده bir kichkinagina ma'ruzani olib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Alloh rizo bo'lsin. Doimo bo'sh